Shunda shayton alayhi la'nat dengizni bo'yiga kelib na'ra qilganda butun shaytonlar atrofiga jam bo'lgan ekan, jinlar jam bo'lgan ekan. Sayyidimiz, nima uchun bunchalik na'ra qilib turibsiz? Menga Alloh bir fursatni ato etdi. Bu fursat anchadan beri qo'limga kelmasdi. Birinchi fursat Odam alayhisalomni jannatdan quvilishiga men sabab bo'lgan edim. Bundan quvonib yurardim. Ikkinchi men orzu qilgan fursat Ayyubni bir xor qilish, Ayyubni bir imtihon qilish fursatini Alloh menga berdi. Sizlarga meni qiladigan topshirig'im uy joylarini, mollarini o'tda kuydiringlar, kulga aylantiringlar. Ayyubni boshiga bu musibatlarni solinglar deb shayton jinlarga o'zi ixtiyor berib topshiriq qildi. O'zi Ayyub alayhisalomning huzurlariga kelsa, namozda qoyim bo'lib turgan ekanlar. Shunda ey Ayyub, namoz o'qib turibsan, ibodat qilib turibsan, boshingni sajdaga qo'yib Allohning zikrini qilib turibsan. Alloh seni yaxshi ko'rsa bu musibatni solarmidi? Farzandlar uylaring o'tda kuydi, dunyolaring o'tda kuyib ketdi, kulga aylandi deganda Ayyub alayhisalom namozni buzmasdan beparvo ibodatni ado etdilar. Ibodatni intihosiga yetkazib salom berganlaridan keyin shaytonga qarab, boylikni bergan, dunyoni berib o'zi olgan Allohga hamd va sano bo'lsin. Allohga men sabr qildim dedilar. Shayton yana tashvishga tushdi. Birinchi marta vasvasa qilsa ham, boshiga musibat solsa ham ibodatda davom etib turibdilar, sabr qilib turibdilar. Ayna qolganlari yo'q. Yana keldilar, endi farzandlarini o'tda kuydiringlar, boshiga bir musibat solinglar. Farzand qalbning mevasi, ko'zning nuri, farzand dog'ini ko'tara olmay qoladi. Farzandlarini o'limga olib kelib, farzandlarini dunyodan olinglar. Bir musibat bilan farzandlarini o'ldiringlar degan topshiriq bo'ldi. 7 o'g'il, 7 qiz bir dasturxonning ustida turib ovqatlanib turgan paytlarda devor bosib farzandlari devorning tagida qolib dunyodan o'tishdi. Shunda shayton alayhi la'na yana Ayyub alayhisalomning huzurlariga keldilar. Namozda qoyim bo'lib turgan ekanlar. Ey Ayyub, boshingni sajdaga qo'yib ibodat qilib turibsan, namoz o'qib turibsan. Agar Alloh seni yaxshi ko'rganda musibatni boshingga solarmidi? Uy joyingdan ayrilganing, dunyoyingdan ayrilganing yetmagandek, farzandlaring nobud bo'ldi. 7 o'g'il, 7 qizdan ayrilding. Farzand dog'i boshingga tushdi deganda, shu farzandni berib, farzandni mendan olgan Allohga hamd va sano bo'lsin. Musibatiga men sabr qildim dedilar. Shayton yana tashvishga tushdi. Shuncha musibat, shuncha sinov, og'ir kunlar tushsa ham Ayyub alayhisalom o'zlarini yo'qotganlari yo'q.